Assalomu alaykum azizlar. Ikkinchi darsga xush kelibsiz. Bugungi video turk tilini o'rganayotganlarga juda muhim hisoblanadi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar. Qani, boshladik. Xo'p, turkchada nechta unli bor? Turkchada 8 ta unli bor ekan. Qattiq, yumshoq. Qattiqga a, o, u, i kiradi. Yumshoqga esa e, ö, u, i. Shu yoni yaxshilab yodlab olinglar. Qattiq unlilar a, o, u, i, yumshoq unlilar bo'lsa e, ö, u, i. Chunki turkchada so'zlarga qo'shimcha qo'shilayotganda so'zni oxiridagi unlisiga qaraladi. Agar u unli yumshoq bo'lsa, qo'shimcha ham yumshoq bo'ladi. Agar so'zni oxiridagi unli qattiq unli bo'lsa, qo'shimchada ham qattiq bo'ladi. Endi o'tgan darsdagi men, sen, ular esingizdami? Ular qanaqa edi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. To'g'rimi? Biz bu yerdan faqat benni olamiz. Nima degani edi ben? To'g'ri, men degani. Endi 3 ta gap tuzamiz. Men muhandisman. Men doktorman. Men sotuvchiman. Endi turkchaga tarjima qilamiz. Ben mühendisim. Ben doktorum. Ben satıcıyım. Bular qo'shimchalardagi farqni ko'ryapsizmi? Ben mühendisimda im qo'shilgan. Chunki mühendis so'zini oxiridagi unlisi yumshoq. Shunga im bo'lyapti. Shuning uchun doktor so'zida o qattiq unli. So'zni oxiriga qaraymiz-da unlini qidirayotganda. Shuning uchun o'sha qattiq unlilar kategoriyasidan bittasi qo'yiladi. Doktorum yoki satıcı, sotuvchi degani. Satıcı qo'shilgan, ko'rdinglarmi? Immas. Turklarning yozilmagan bitta qoidasi bor. U qoidani hozir aytaman. Turkcha chiroyli eshitilishi uchun so'zda har doim bitta undosh, bitta unli ketma-ketligi bo'lishi kerak deyishadi. Shuning uchun satıcıyım bo'lmaydi-da, satıcıyım bo'lib qoladi. Y harfi qo'shilib qoladi. Ning yoki niki qo'shimchasini o'zi turkchada 4 xil. In, un so'zlarga qaranglar. Annem so'ziga onam degan. Annem so'ziga ning yoki niki qo'shimchasini qo'shsak, so'zni oxiridagi unlisiga qaraymiz. Annemda e unlisi. U yumshoq. Demak, in yoki un qo'shamiz. Chunki ular ham yumshoq unlilar. Un bo'lishi uchun so'zni oxirida u harfi bo'lishi kerak. O'shanga biza inni tanlaymiz. Shunda annemin bo'ladi. Onamning degani yoki onamniki. Yoki bu ruchka onamniki. Bu kalem annemin. Bu kalem annemin. Tushundinglarmi? Keyingi so'z babam. Otam degani. So'zni oxiridagi unli a ekan. Demak, unni qo'shamiz. Babamın bo'ladi. Otamning. Dedem plus in. Dedemin, buvamning. Üzüm, üzümün. Uzum, uzumning. Ütüm, ütümün. Dazmol, dazmolim, dazmolimning. 60, 70. Uçak, ta. Qo'shimchalar har doim so'zi oxiridagi unliga qarab qo'shiladi turk tilida. Konush, mak. Gaplashish degani. Konush gapir, gaplash, mak moq degani. Gaplashish, gaplashmoq. Ezberle, yodla. Ezberlemek, yodlash degani. Torun, nevara. Torunun, nevaraning.
Agar turk tilidan ko'proq shunaqa videolarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, pastdagi obuna bo'lish tugmasini bosing, o'shanda kanalimga obuna bo'lasiz. U yerda bu darsning davomi va boshqa qiziqarli mashqlarni tomosha qilishingiz mumkin. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling. To'g'risini aytsam, turk tilidan birinchi darsimni qo'yayotganimda bunaqa ko'p odam ko'rib, tegidan kommentariy yozishadi deb o'ylamagandim. Shuning uchun sizlarga tez javob bera olmaganimga va videoni yangitdan qo'ymaganimga uzr so'rayman. Bu yog'iga Xudo xolasa, har bir hafta 10 kunni qo'yishga harakat qilaman.